O'zing dargohingda qabul qilgin. Xatolari bo'lsa, o'zing kechirgin. Qiyomat kuni mash'al maydonida oq yuzli bandalaring qatorida qilgin. Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamni shafoatlariga dohil qilgin. Ikki dunyo saodatini bergin. Qabr azobi, do'zax azobidan o'zing panoh bergin, o'zing saqlagin. Firdavs, Rayyon jannatlarda yurishlikni, jamolingni ko'rishlikni Robbim o'zing nasib qilgin. Ya Robbil alamin, ko'pga bergin, ko'p qatorda bizga bergin. Foydasi bo'lmagan ilmdan, qo'rquvni his qilib bo'ysunmagan qalbdan, to'ymagan nafsdan, eshitilib qabul bo'lmagan duodan Robbim o'zing panoh bergin, o'zing saqlagin. Ya Robbim, o'tganlarda o'zing rahmatingga olgin, qolganlarga sabr, toqat bergin. Bemor yotgan mo'min musulmon birodarlarimiz o'zing shifo bergin. Yomonlarga iymon, insof, taqvo, hidoyat bergin Robbim. Allohim, ota-onalarimiz avval oxir gunohlarini o'zing mag'firat aylagin, o'zing ularga rahm qilgin. Ya Robbil alamin, farzandlarim ahli solih, iymon, insof, taqvoli, o'qib o'qadigan, tuqqaniga amal qiladigan, ko'rsa ko'zida quvonadigan solih solih zurriyotlar qatorida bergin Robbim. Robbim, qalbi tor